assalomu alaykum ramazon hayitining uch kunlik ta'tilidan ishga qaytganlar salomatmisiz bayramlar qanday o'tdi bayramlar shodiyona kunlar baribir boshqachada shunday emasmi barcha bir birini bayram bilan tabriklab bor yaxshi tilaklarni izhor qiladi qarindoshlik aloqalari yanada mustahkamlanadi bu an'ana davlatlar o'rtasidagi diplomatik aloqalarni ham mustahkamlashga sabab bo'ladi xususan muqaddas ramazon oyi va muborak ramazon hayiti munosabati bilan o'zbekiston respublikasi prezidenti shavkat mirziyoyev nomiga ham xorijiy davlatlar va hukumatlar nufuzli xalqaro va mintaqaviy tashkilotlar rahbarlari taniqli jamoat va din arboblaridan tabriknomalar keldi qutlovlarda xorijiy hamkorlar o'zbekistonning ko'p millatli xalqiga tinchlik farovonlik va ravnaq tilaklarini izhor etib o'zaro manfaatli hamkorlikni bundan buyon ham har tomonlama rivojlantirish va mustahkamlashga intilishini bildirishdi prezident shavkat mirziyoyevning topshirig'iga asosan ramazon hayiti bayramining birinchi kuni respublikadagi barcha jamoat transporti vositalari soat to'rtu nol noldan o'nu nol nolga qadar aholiga bepul xizmat ko'rsatishi aytilgandi o'sha kuni jamoat transportidan foydalanganlar bormi nima deysizlar prezidentning topshirig'i barcha jamoat transportlariga taalluqli bo'ldimi yoki kim bilib o'tiribdi baribir hech kim nazorat qilmaydi-ku, qabilida ish ko'rildimi javoblaringizni izohlarda kutamiz va biz sizga shu va shu kabi haftaning muhim voqea hodisalarini bayon etishda davom etamiz shavkat mirziyoyev muborak ramazon hayitini nishonlash arafasida xalqimizga xos ezgulik bag'rikenglik insonparvarlik mehr oqibat va kechirimli bo'lish kabi olijanob fazilatlarning yorqin ifodasi sifatida jazo muddatini o'tayotgan qilmishiga chin ko'ngildan pushaymon bo'lgan va tuzalish yo'liga qat'iy o'tgan bir guruh shaxslarni avf etish to'g'risidagi farmonni imzoladi farmonga muvofiq o'zbekiston respublikasi konstitutsiyasining 109 moddasi 23 bandiga asosan jazo muddatini o'tayotgan hamda qilmishiga chin ko'ngildan pushaymon bo'lgan va tuzalish yo'liga qat'iy o'tgan 426 nafar shaxs avf etildi Af etilgan shaxslarning 135 nafari asosiy jazodan to'liq ozod etildi 200 nafari jazoni o'tash muddatidan ilgari shartli ozod qilindi 26 nafarining ozodlikdan mahrum etish jazosi yengilroq jazo bilan almashtirildi shuningdek 65 nafar shaxslarga tayinlangan ozodlikdan mahrum etish jazosining muddatlari qisqartirildi Af etilganlarning 11 nafarini chet el fuqarolari 50 nafarini ayol 13 nafarini 60 yoshdan oshgan erkaklar 157 nafarini yoshlar shulardan 3 nafari voyaga yetmaganlar hamda 5 nafarini taqiqlangan tashkilotlar faoliyatida qatnashgan shaxslar tashkil etadi farmon ijrosi yuzasidan af etilgan shaxslarni oilasi va yaqinlari bag'riga qaytarish ijtimoiy hayotga moslashib foydali mehnat bilan shug'ullanishlari sog'lom turmush tarzini yo'lga qo'yib jamiyatda munosib o'rin topishlari uchun ularga ko'mak berish bo'yicha mas'ul vazirlik va idoralarga tegishli topshiriqlar berildi qo'shning tinch sen tinch deydi xalqimiz rostdan ham shunday qo'shni qozog'istonning yetti viloyatida yuz bergan suv toshqinlari haqida gapirmoqchimiz unda sel suvlaridan besh yarim mingdan ortiq uy va binolarni suv bosdi bu so'nggi sakson yildagi eng yirik tabiiy ofat deb baholanmoqda aqmola aqtobe atirau qo'stanay pavlodar shimoliy qozog'iston va g'arbiy qozog'iston viloyatlarida uch ming yetti yuz ikkita xususiy turar joy binolari besh yuz oltmish ikkita hovlilar maydoni bir ming sakkiz yuz yigirma ikkita qishloq uylari va yetmish uchta turli maqsadlardagi binolar suv ostida qolib bir yuz ellik beshta avtomobil yo'llarining toshqinlari qayd etilgan departament ma'lumotlariga ko'ra suv toshqini zonalaridan yetmish ikki ming ikki yuz sakson to'rt kishi jumladan 17217 nafar bolalar qutqarilgan va evakuatsiya qilingan uylari suv ostida qolgan 14430 nafar qozog'istonlik vaqtinchalik joylashtirish markazlarida yo'llarning yemirilishi oqibatida 61 ta aholi punkti transport aloqasidan mahrum bo'lib qolgan qozog'istondagi suv toshqinlari miqyosi va oqibatlari bo'yicha so'nggi 80 yildagi eng yirik tabiiy ofatga aylandi dedi prezident qosim jomart to'qayev fuqarolarga murojaatida. 2023 ming yigirma uchinchi yilda bir ming qirqta aniqlangandavoida kuzatilmagan tabiiy ofat deb atadi to'qayevning aniqlik kiritishicha uning ko'rsatmasidan keyin hukumat suv toshqini oqibatlarini kamaytirish bo'yicha say harakatlarni kuchaytirgan qozog'iston bosh vaziri boshchiligida respublika shtab kvartirasi tuzildi prezident tabiiy ofatlarga qarshi kurashish uchun favqulodda vaziyatlar vazirligining barcha imkoniyatlari shuningdek ichki ishlar vazirligi milliy gvardiya qurolli kuchlar davlat milliy xavfsizlik qo'mitasi kuchlari safarbar etilganini alohida ta'kidladi vaziyat qiyin ammo umidsizlikka tushmaslik kerak biz bu vaziyatni tuzatamiz toshqindan jabr ko'rgan fuqarolarga murojaat qilib shuni aytmoqchimanki hech biringiz davlat e'tiboridan chetda qolmaydi barchangizga moddiy va boshqa zarur yordam ko'rsatiladi deya tushuntirdi u keyinroq qozog'iston favqulodda vaziyatlar vazirligi mamlakatdagi suv toshqini bilan bog'liq vaziyat bo'yicha ma'lumotlarni yangiladi unga ko'ra fuqaro muhofazasi xizmatlari tomonidan 99127 kishi jumladan 36365 nafar bolalar evakuatsiya qilindi favqulodda vaziyatlar vazirligi ma'lumotlariga ko'ra vaqtinchalik joylashtirish markazlarida 6516 kishi jumladan 3167 nafari bolalar qolmoqda qutqaruvchilarning aytishicha uy joylar va ularga tutash hududlardan sakkiz butun to'qqiz million kub metrdan ortiq suv chiqarildi bir butun olti milliondan ortiq qop va bir butun ikki million tonna inert material yotqizildi ikki ming to'qqiz yuz sakson uchta turar joy binosi va bir ming sakkiz yuz oltmish sakkizta hovlidan suv yo'naltirildi davlat moddiy zaxirasidan ikki yuz oltmish to'rt tonna oziq ovqat mahsulotlari chiqarilgan mazkur haftada prezident shavkat mirziyoyev jizzaxga tashrif buyurdi birinchi manzil forish tumanidagi Basalt o'zbekistan klasteri bo'ldi davlatimiz rahbari 2019 yil yanvar oyida bu korxonaga tashrif buyurib uning faoliyatini yanada kengaytirish mahsulotlar turini ko'paytirish bo'yicha ko'rsatmalar bergan edi tashrif davomida davlat rahbari jizzax viloyati sharof rashidov tumanida qurilayotgan yangi o'zbekiston massivini borib ko'rdi sharof rashidov tumanining bu hududi adiryonbag'ri undan deyarli foydalanilmas edi hozir bir yuz qirq gektarli ulkan maydonda jadal qurilish ketmoqda loyiha uch bosqichli bo'lib uch ming to'qqiz yuz o'ttiz olti xonadonli bir yuz beshta ko'p qavatli uy barpo etilishi rejalashtirilgan uylar to'qqiz o'n ikki va o'n olti qavatli bo'lib bu ham jizzax sharoitida yangilik shavkat mirziyoyev adm jizzax avtomobil zavodi faoliyati bilan tanishdi adm jizzax mas'uliyati cheklangan jamiyati sanoat zonasida samarali faoliyat yuritayotgan korxonalardan biri u 2021 yilda tashkil etilgan o'tgan 3 yilda kia Chery hamda haval brendlari ostida 23 turdagi 36 mingta avtomobil ishlab chiqarilgan davlatimiz rahbari zavoddagi ishlab chiqarish jarayonini atroflicha ko'zdan kechirdi va zavodda ishlab chiqarish boshlangan yangi kia sonet avtomobilini ko'rdi o'zbekiston prezidentining jizzax viloyatiga tashrifi chog'ida sanoat va energetika loyihalarining boshlanishiga bag'ishlangan marosim bo'ldi unda jizzax viloyatida barpo etilishi rejalashtirilgan ikki loyiha haqida so'z bordi ulardan biri g'allaorol tumanida barpo etiladigan metallurgiyaga ixtisoslashgan sanoat zonasi u yerda 500 million dollarlik 7 ta loyiha amalga oshiriladi jumladan armatura po'lat sharlar quvurlar avtomobil kuzovi va maxsus texnikalar ishlab chiqarish yo'lga qo'yiladi hududda bojxona ombori ham bo'ladi jami besh mingta ish o'rni yaratiladi ikkinchi loyiha forish tumanida xitoyning china poli group va china elektrik kompaniyalari bilan hamkorlikda quriladigan quyosh elektr stansiyasi uch yuz ellik million dollarlik ushbu majmua besh yuz megaa quvvatga ega bo'ladi unda yiliga bir butun bir milliard kilovatt soat yashil energiya hosil qilinadi bu to'rt yuz ellik ming xonadonning energiya ta'minoti yaxshilanadi degani stansiyaning dastlabki ikki yuz megaa quvvati shu yil yakunida tarmoqqa ulanadi prezident shavkat mirziyoyev ramziy tugmani bosib mazkur ikki majmua qurilishini boshlab berdi amerikani demokratik jihatdan ustun davlat deb bilamiz ya'ni u yerda faqat hukumatning emas fuqarolarning manfaatlari qadr qimmati bilan ham hisoblashiladi ushbu haftada ham aqshning nyu york federal sudi shahar politsiyasi tomonidan hijobi yechtirilgan musulmon ayollarga 17,5 million dollar tovon puli to'lanishi haqida qaror qabul qildi sudga davo arizasi kiritgan ikki ayol politsiya tomonidan hibsga olinish vaqtida suratga tushirish uchun hijoblarni yechishga majburlangan jabrlangan ayollar politsiya boshqarmasining bu qilmishi yuzasidan sudga shikoyat qilishgan ish sudda ko'rib chiqilgach nyu york shahri ma'muriyati o'n yetti yarim million dollar miqdorida tovon puli to'lash haqida kelishuvga erishilgan sud shuningdek politsiya boshqarmasiga hibsga olish vaqtida musulmon ayollarning ro'mollarini yechishtirish siyosatini o'zgartirish majburiyatini yuklagan da'vogarlar sudga ikki ming o'n sakkizinchi yilda jamoaviy davo bilan murojaat qilishgan edi davo jamoaviy bo'lgani sababli shu vaqtga qadar kamsituvchi siyosatdan jabrlangan barcha musulmon ayollar o'n uch ming dollargacha miqdorda ma'naviy zarar uchun tovon puli olish huquqiga ega bo'lishdi xo'sh xuddi shunday holat o'zimizda musulmon davlatda bo'lganda qanday bo'lardi bizda ham hijobli ayollarga nisbatan bunday harakat qilgan xodimlarga tovon puli to'lattirisharmidi fikrlaringizni izohlarda qoldiring o'zbekistonda elektron sigaretalar taqiqlanishi mumkin joriy haftada sog'liqni saqlash vazirligi tomonidan shunday qonun loyihasi ishlab chiqildi unga ko'ra o'zbekistonda elektron sigaretalar va tamakini qizdirish tizimlari muomalasini taqiqlash ko'zda tutilmoqda shuningdek ushbu mahsulotlar muomalasini taqiqlash bilan bog'liq huquqbuzarliklar uchun javobgarlik belgilanmoqda hujjatda aytilishicha maktablarning yuqori sinf o'quvchilari orasida elektron sigaretalarga qiziqish tez suratlarda ortmoqda xususan yigirma butun olti ming o'g'il bolalar va sakkiz butun olti ming qiz bolalar chekishga moyil vazirlik ma'lumotlariga ko'ra 2021-2023 yillarda o'zbekistonga 28,5 million dollarlik besh butun to'rt million dona elektron sigaret qonuniy yo'l bilan olib kirilib yana o'n butun sakkiz milliard so'mga yaqin mol noqonuniy ravishda olib kirishga urinilgan monitoring shuni ko'rsatdiki o'smirlar va yoshlar kattalarga qaraganda elektron sigaretlardan 3 baravar ko'proq foydalanishadi maktab va jamoat joylarida o'tkazilgan reydlarda o'quvchilardan olingan elektron sigaretalar soni yildan yilga tobora oshib bormoqda 2019-yilda 6 ta holat 2020 yilda 27 ta holat 2021 yilda o'ttiz ta, 2022 yilda 856 ta, ikki ming yigirma uchinchi yilda bir ming qirqta aniqlangan chora ko'rilmasa kelajakda har beshinchi o'zbekistonlik yosh nikotindan aziyat chekadi ishit terror guruhi yevropa chempionlar ligasi o'yinlariga tahdid solmoqda natijada london parij va madridda xavfsizlik choralari kuchaytirildi yevropada chempionlar ligasi futbol o'yinlarida xavfsizlik kuchaytiriladi ammo madrid parij va londondagi o'yinlar ishid guruhi tahdidlariga qaramay rejadagidek davom etishi belgilangan deya ma'lum qildi uefa fransiya va ispaniya hukumati ham xavfsizlik choralari kuchaytirilganini tasdiqladi ishidga yaqin bo'lgan internet nashrlarida o'yinlar o'tkaziladigan stadionlarga hujum qilishga chaqiruvchi bir qancha plakatlar paydo bo'lgach xavfsizlik choralarini kuchaytirishga to'g'ri keldi ishitga yaqin bo'lgan internet nashrlarda o'yinlar o'tkaziladigan stadionlarga hujum qilishga chaqiruvchi bir qancha plakatlar paydo bo'lgach xavfsizlik choralarini kuchaytirishga to'g'ri keldi ishitga yaqin nashrlar odamlarni terror hujumlarga chaqirdi londondagi emeretis stadioni madriddagi santiago bernabeu va metropolitano stadionlari hamda parijdagi park de prens stadionlari suratlarini chop etdi o'zbekiston elchixonasi isroilda bo'lib turgan fuqarolarni ogohlantirdi sababi 1 aprel sanasida isroil eronning suriyadagi konsulligiga zarba berdi oqibatda generallar va ofitserlar halok bo'ldi eron esa isroilga javob qaytarishini ma'lum qildi o'z navbatida isroil eron hujum qiladigan bo'lsa mamlakatning yadro obyektlarini nishonga olishi mumkinligi haqida xabarlar tarqaldi shuning uchun o'zbekistonning isroildagi elchixonasi mintaqadagi vaziyat tufayli isroil hududida bo'lib turgan fuqarolardan ehtiyotkorlik va xavfsizlik chora tadbirlarini ko'rish hamda doimiy ravishda hushyorlik zarurligini eslatadi ushbu ziddiyatli kunlarda shaxsiy xavfsizlikka tahdid solishi mumkin bo'lgan holatlarni oldini olish uchun zaruratsiz yashab turgan joyingizni tark etmaslikni tavsiya qilamiz deyiladi xabarda rossiyada ichida oltmish sakkiz nafar o'zbekistonlik bo'lgan avtobus yo'l transport hodisasiga uchradi samara viloyatida yo'lovchilarni olib ketayotgan avtobusning ag'darilib ketishi oqibatida ikki kishi halok bo'ldi yigirma olti kishi jarohatlandi hodisa m besh ural muxanova avtomobil yo'lining yigirma to'rtinchi kilometrida sodir bo'lgan ichida oltmish sakkiz nafar o'zbekiston fuqarolari bo'lgan avtobus qozog'istondan nijniy novgorodga ketayotgan edi holat bo'yicha o'zbekiston tashqi ishlar vazirligining bayonotiga ko'ra hodisa samara viloyatidagi ural muxanova trassasida sodir bo'lgan chimkent nijniy Novgorod yo'nalishi bo'ylab harakatlanayotgan avtobus yo'ldan chiqib ketib ag'darilib ketgan hodisa vaqtida avtobusda 66 yo'lovchi bo'lgan oqibatda 2 nafar o'zbekiston fuqarosi halok bo'lib 20 ga yaqin kishi jarohat oldi va tibbiyot muassasalariga joylashtirilgan zarur yordam ko'rsatish maqsadida o'zbekistonning rossiyadagi elchisi va qozon shahridagi bosh konsullik xodimlari voqea joyiga yetib borishgan bu borada diplomatlar rossiya federatsiyasining samara viloyatidagi tegishli tashkilotlar bilan yaqindan hamkorlik qilmoqda vaziyat alohida nazorat ostida ekani ma'lum qilingan tergovchining o'zi tergov qilinsa qiziq bo'lsa kerak a xuddi go'rkov qo, o'ziga go'r qazigandek qashqadaryoda prokuratura tergovchisi qo'lga olindi bu haqda bosh prokuratura matbuot xizmati rahbari hayot shamsuddinov platina uzga ma'lum qildi sakkizinchi aprel kuni qashqadaryo viloyati prokuraturasi davlat xavfsizligi xizmati viloyat boshqarmasi xodimlari bilan hamkorlikda tadbir o'tkazgan unda qarshi tumani prokuraturasi tergovchisi ish yurituvdagi jinoyat ishi bo'yicha aybdor shaxsga nisbatan yengillik qilib berish evaziga besh ming aqsh dollarini olgan vaqtida ushlangan mazkur holat yuzasidan jinoyat ishi qo'zg'atilib gumonlanuvchi protsessual tartibda ushlangan tergov harakatlari olib borilmoqda hali hamon o'qishga kiritib qo'yaman davlatning yuqoriroq lavozimlariga ishga joylab qo'yaman deydigan firibgarlar ham afsuski ularga ishonadiganlar ham talaygina xususan nukusda fuqaroni davlat xavfsizligi xizmatiga ishga kiritib qo'ymoqchi bo'lgan firibgar ushlandi ma'lum bo'lishicha qoraqalpog'iston respublikasining xo'jayli tumanida yashovchi 1983 yilda tug'ilgan J.K. Aldo yo'li bilan o'zganing ishonchiga kirib tanishlari orqali uni davlat xavfsizlik xizmati organlariga ishga kiritib qo'yish evaziga 11 bir ming aqsh dollari talab qiladi ammo u so'ralgan pul mablag'ini nukus shahrida olgan vaqtida davlat xavfsizligi xizmati va prokuratura organlari xodimlari tomonidan ashyoviy dalil bilan ushlandi tergovga qadar tekshiruv davomida mazkur shaxs muqaddam to'rt nafar fuqaroni davlat xavfsizligi xizmati idoralariga ishga kiritib qo'yishni va'da qilib firibgarlik yo'li bilan ulardan jami oltmish besh ming aqsh dollari olganligi ham aniqlandi ta'kidlash lozimki jk muqaddam jinoyat kodeksining bir yuz oltmish sakkizinchi moddasi bilan besh marotaba sudlangan hozirda unga nisbatan jinoyat kodeksining bir yuz oltmish sakkizinchi moddasi firibgarlik va yigirma sakkiz orqali ikki yuz o'n birinchi moddasi pora berish bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib tergov harakatlari olib borilmoqda madaniyat vazirligi tomonidan o'tkaziladigan ovoz loyihasi ishtirokchilariga to'lanadigan jami bir butun to'qqiz milliard so'mdan ortiq gonorar miqdori xususidagi xabarlar yuzasidan vazirlik izoh berdi unga ko'ra the voice of o'zbekiston teleshousini o'zbekistonda o'tkazish bo'yicha litsenziya talent show mas'uliyati cheklangan jamiyati tomonidan besh milliard so'mdan ortiqroq mablag' evaziga sotib olingan teleloyihani to'liq ishga tushirish va taklif etilgan ishtirokchilarning ustozlari sozonda va boshqa tashkilotchilarga gonorar to'lovlarini to'lab berish maqsadida madaniyat vazirligi tomonidan ikki milliard so'm miqdorida mablag' ajratilishi rejalashtirilgan xarajatlar miqdori soliq va boshqa yig'imlarni hisobga olgan holda ko'rsatib o'tilgan madaniyat vazirligi tomonidan rejalashtirilgan mazkur mablag' loyihani tashkil etish bilan bog'liq xarajatlarning 30%ini tashkil etadi deydi vazirlik demak har 30% uchun qariyb 2 milliard pul ajratadigan bo'lsa butun loyiha uchun taxminan 8 milliardga yaqin xarajat qilinar ekan-da. Ish qilib loyihadan keladigan foyda uyaltirib qo'ymasin